Dunyodagi eng baland va hayratlanarli 3 ta ko'prik. Tasavvur qiling, bir davlat bor. U nafaqat kelajak texnologiyalarida, balki dunyo iqtisodiyotida ham cho'qqilarida turibdi. Gap Xitoy haqida ketmoqda. 3-o'rinda Xitoy osmonga tegib ketadigan darajada baland bir ko'prik qurdi. Avvaliga mutaxassislar buni 100 yilda ham qurib bo'lmaydi deb kulishgan edi. Ammo Xitoy uni atigi 3 yilda 144 million dollarga qurib bitirdi. Bu Bayponzjon ko'prigi 2016-yildan beri dunyodagi eng baland ko'prik unvoniga ega. Uning umumiy uzunligi 4400 funt bo'lib, u shakldagi ulkan kanyon ustidan o'tadi. Ko'prik balandligi esa vodiy tubidan 1850 funt. Eng hayratlanarlisi, ko'prik o'rtasida bironta ham tayanch ustun yo'q. 2-o'rinda Xitoy dunyodagi yangi bir mega loyihani taqdim etdi. Dunyodagi eng baland dengiz usti ko'prigi Shenzhen Zhonghan koridori Hongkong va Xitoyni bog'laydi. Umumiy qiymati 6 milliard dollar bo'lgan bu loyiha 7 yilda qurib bitkazildi. U 24 kilometr uzunlikdagi avtomagistral bo'lib, 2 ta ko'prik, 2 ta sun'iy orol va 2 tomonlama 8 qator tunnelni o'z ichiga olgan. Uning 2 asosiy ustuni 270 metr balandlikda. Bu 90 qavat bino balandligi bilan teng. Birinchi o'rinda Huajang kanyon ko'prigi. Qurilish narxi 280 million dollar. Xitoy bu loyihani atigi 5 yilda tugatdi. 2025-yil iyulda foydalanishga topshirildi. Bu yangi jahon rekordchisi bo'ladi. Uning umumiy uzunligi 9500 funt, balandligi esa Empire State Buildingdan 251 funt balandroq. Oldin kanyonni bo'ylab o'tish 50 daqiqa vaqt olgan bo'lsa, endi bor yo'g'i 1 daqiqa vaqt ketadi. Bu jasoratli va ulkan loyihalar Xitoyning infratuzilmalari borasida kuchini butun dunyoga ko'rsatmoqda. Ha, bir gap bor. Xitoy qurilishda hech kimga o'xshamayapti. Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Atigi 100 ming so'm evaziga bu yerda sizni reklamangiz bo'lishi mumkin. Faqat 2026-yil 1-yanvargacha amal qiladi.